Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimizda 1 million 100 ming, 1 million 200 ming sotgan modelimizni narxini tushirib qo'ydik. Obzorini boshlaymiz. Ko'rishlaring mumkin, juda ham chiroyli. Xo'p, choynagi naborning ichida 2 dona bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Zarlari ko'chmaydi, xudo xolasa yuvib-yuvib ishlatasizlar, ancha yil xizmatlarini qilib beradi. Choynagi naborning ichida 2 dona bo'ladi. 62 tali naborimiz. Kosasini ko'rishlari mumkin. Kosasi ham juda ham chiroyli, juda ham ajoyib, o'ziga yarasha hammanida har xil, kimgadir yoqadi, kimgadir bu. Kosasi naborning ichida 12 dona bo'ladi. Piyolasini ko'rishlari mumkin. Piyolasi ham naborning ichida 12 dona bo'ladi. Yasin firma, zarlari o'chmaydi, sifatiga garantiya beriladi. Yana bir qaytarib o'tamiz. Piyolasi naborning ichida 12 dona bo'ladi. Salatnissasi naborning ichida 6 dona bo'ladi. To'rt burchak emas, dumaloq chiqqan bu modelimiz. Faqatgina nabor holatida, alohidali model emas. 6li tarelkamiz ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Naborning ichida 12 dona bo'ladi. 12 dona. 7li tarelkasi ham xuddi shunaqa, naborning ichida 12 dona bo'ladi. Narxini videoning oxirida aytib o'tamiz. Ungacha urichani qizartib qo'yinglar. Xo'p, avalnissamiz naborning ichida 4 dona bo'ladi. Osh tarelkamiz naborning ichida 2 dona bo'ladi. Dastavka xizmatimiz mavjud emas. Do'konimizga kelib, ushlab ko'rib, xarid qilishlarini tavsiya beramiz. Sifatiga ishonch hosil qilib. Osh tarelkamizni ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Xo'p, bu 62 tali naborimizning narxini 850 ming so'm qilib beramiz. Skidka narxida kelib, ko'rib, ushlab, ishonch hosil qilib xarid qilishlaring mumkin. Do'konimizning manzili Qo'qon Farobiy bozori 20-do'kon. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08.